Koreyadagi yozni yomon ko'rishimdan bitta sabablari bu saunadagidaqa dim bo'lishi havoni. Ko'chaga chiqsangiz, nafas ololmaysiz. Va ikkinchisi bu mana, ko'ryapsizlarmi, hozir mana shu yerda parkda o'tiruvdim. Bir minut ham bo'lmadi o'tirganimga. Borib o'tirishim bilan уже mana hamma yo'g'imdan mana chaqib tashlashdi. Bu yoqdan ham chaqqan, mana bu yoqdan ham chaqqan. Katta bo'lib ketyapti mana, уже ishib. Yana bu yog'idan ham chaqqan, mana ishib ketyapti, parazit. Mana oyog'imdan ham chaqqan, yana bu tarafidan ham mana. Ay, tinchlik yo'q bu chuvinlardan. Bir minutdan bo'lmaydi bo'lmasa mana shu yerda o'tirganimga. Shu o'tiruvdim, уже hamma yog'im qichishishni boshladi. Qarasam, ishyapti. Mana bu yog'im chaqayotganda ko'rib qoldim keyin. Eh, xudoyim, a, ozgina ko'chaga yurgani chiquvdim, ey.